Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga краска, lak, emulsiya sepadigan apparatlarimiz yetib keldi. Hozirda обзор imizdagi apparatlarimiz releligi bo'ladi, ya'ni pistolet bosilganda avtomatik motor qo'shadi, pistolet to'xtaganda motor ham o'zi o'chadi, ya'ni releli deyiladi. Hozir kichkinasi va kattasi bor. Kichkinasi 1200 vatlik, kattasi 1800 vatlik, 2800 vatlik bo'ladi. 595 markali bo'ladi. Releli 180 volt, 190 volt toklaring pasayib ketsa ham bemalol ishlab beradi. Mana, ko'rishlaring mumkin. Hozir bittasini ishlashga tayyor qilib, shlankalarni, обратка larni ulab qo'yganmiz. Komplektdan nima chiqadi deb so'raganlar uchun komplektda o'zini trosli 10 metrli shlankasi chiqadi. Mana, ko'rishlaring mumkin, bittani ulab qo'yganmiz va original pistoleti chiqadi. Pistolet uchida saplovlari, undan tashqari pistolet uzaytiradigan trubkalari, mana, ko'rishlaring mumkin. Alohida сальник lari, o'zini moylari, filtrlari, hamma yog'i komplektda chiqadi bu apparatlarimizni. Kattasi 1 minutda 4 litrgacha sepishga mo'ljallangan, kichkinasi esa 1 minutda 2 litrgacha sepishga mo'ljallangan apparatimiz bo'ladi. Endi hozir bittasini ishlatib tayyorlab qo'yganmiz. 220 volt tokda ishlaydi. Mana, tokka ulab, обратка larni to'g'irlab qo'yilgan. Pistoleti mana shu holatda bo'ladi. Hozir sepib ko'rsatib beramiz qisqacha. Pistoleti mana, pistolet bosilsa apparat ishlaydi, qo'yib yuborilsa to'xtaydi. Endi mana, sepishini tezligini ko'ramiz. Mana, ko'rishlaring mumkin. Мешалка larimizga sepib ko'ramiz. Ko'rinadigan joy, kafellarga mana sepib ko'ramiz. Mana apparatimiz. Umuman apparatga нагрузка kelmaydi. Xullas, краска, lak, emulsiya, грунтовка, xullas suyuqli narsalarni bemalol sepaveradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxi 470 dollar kattasi, 6 oy garantiyasi bilan 2800 vatligi. Bu kichkinasi esa 300 dollarga qilib beramiz. Bunga ham 6 oy garantiya bor. Faqat bu объем i sal kichkinaroq variant xolos. Lekin ikkalasi ham releli. Bu Respect brendiga tegishli, bu Record brendiga tegishli. Bu ancha ham brendi ham yaxshi, ham o'zi ham sifati zo'r narsa bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qondagi qurilish texnikalari do'koni. Qo'qon shahar, Navoiy massivi, Malina svetofor yonginasida joylashgan. Undan tashqari do'konimizda Wagner apparatlarimizni без releli modellardan ham bor, arzonroq. Bularni ham sifati o'ta чёткий, hammasidan bor. 1800 vatlidan boshlanib 6000 vatligacha, hattoki orqa tomonda шпаклёвка sepayotgan modellarigacha bor. Kimga qanaqa apparat kerak bo'layotgan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Ekran ostida nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Telefon qilib заказ berishlaring ham mumkin.